Assalomu alaykum. Bugun 1-mart, haftaning juma kuni. Dunyo xabarlari bilan studiyada Shahnoza Qurbonboyeva. Bugun dasturimizda. Putin Ukrainaga qo'shin yuboradigan davlatlarga zarba bermoqchi. Isroil aholisi G'azoga kiradigan yordam karvonlarini to'sib qo'ydi. Isroilning G'azodagi urushda 5000 nafar AQSh harbiysi ishtirok etmoqda. Yevropa ittifoqi davlatlariga kelib tushgan boshpana so'rash arizalari soni rekord darajaga yetdi. Berlinda Armaniston-Ozarbayjon tinchlik muzokaralari boshlandi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin Ukrainaga qo'shin yuboradigan davlatlar nishonga olinishidan ogohlantirdi. Bu haqda Meduza xabar berdi. Rossiya prezidenti shu tariqa Fransiya prezidenti Emmanuel Macronning bayonotiga izoh berib o'tdi. Macron Yevropa va NATOning ayrim davlatlari Ukrainaga qo'shin yuborishi mumkinligini aytgan edi. Putin bunga munosabati chog'ida g'arb davlatlarining Rossiyaga qarshi oldingi urushlarini esladi. Ular hududimizga zarba berish uchun nishonlarni o'zlari tanlab, NATO kontingentini Ukrainaga yuborish imkoniyati haqida gapira boshladi. Bir paytlar o'z kontingentini mamlakatimiz hududiga jo'natganlar taqdirini eslaymiz. Ammo endi bunday aralashuvlar uchun oqibatlar yanada fojiali bo'ladi. Ular tushunishlari kerakki, bizda ularning hududlariga zarba bera oladigan qurollar bor, dedi Putin. Putinning qo'shimcha qilishicha, bu haqiqatan ham yadro quroldan foydalanish bilan bog'liq konfliktga sivilizatsiyani yo'q qilishga tahdid soladi. Fevral kuni Isroil va G'azo sektori o'rtasidagi Kerem Shalom chegara punktida Isroil bayroqlarini tutgan namoyishchilar yordam yuklarini to'sib qo'ydi. Bu haqda CNN xabar berdi. Xabarda aytilishiga qaraganda, isroilliklar to'sib qo'ygan yo'lni kesib o'ta olmagan yuk mashinalari ortga qaytgan. Shimoliy G'azoga jo'natilishi kerak bo'lgan yuklar manzilga yetib bormagan. Yuk mashinalariga qarshilik qilgan namoyishchilar Hamas tomonidan asirga olinganlarni ozodlikka chiqarishni talab qilishgan. Ushbu ko'rinishdagi harakatlar butun Isroil bo'ylab davom etayotgani xabar qilingan. BMT ma'lumotlariga ko'ra, hozirda G'azoga gumanitar yordam hajmi 2 barobar kamaygan. 500,000 ortiq aholi ocharchilik sharoitida yashamoqda. 29-fevral kuni Isroil kuchlari G'azoda oziq-ovqat karvonini kutayotgan tinch aholi vakillariga hujum qildi. Hujum natijasida kamida 104 nafar falastinlik halok bo'lgan va 700 dan ortiq kishi yaralangan. Bu haqda Al Jazeera nashri xabar berdi. Xabarga ko'ra, Isroil hujumlari asosan G'azodagi Nuseyrat, Bureich va Xon Yunus lagerlariga qaratilgan. Ushbu lagerlar havodan o'qqa tutilgan. G'azodagi norasmiy nashrlar hujum oqibatida G'azoda bolalarning ommaviy o'ldirilishi sodir bo'lganini ma'lum qilmoqda. Hujumdan keyin yaralanganlar joylashtirilgan Kamol Advan va Al-Shifa kasalxonalarida suvsizlanish va to'yib ovqatlanmaslikdan 6 nafar bola halok bo'lgan. Hujumga guvoh bo'lganlarning bildirishicha, oziq-ovqat olish uchun to'plangan olomon dastlab harbiy texnikadan o'qqa tutilgan. So'ngra to'g'ridan-to'g'ri artilleriya va dron hujumlari yalpi o'qqa tutish sodir bo'lgan. Isroilning so'nggi hujumida shikastlanganlarning ko'pchiligi kasalxonalarda joy yetmagani sababli bir necha soat ko'chada qolib ketgan. Jarohatlanganlarning ko'pchiligi birinchi yordam ko'rsatilmagani va ko'p qon yo'qotishdan xalok bo'lgan. Hamas guruhi hujumni misli ko'rilmagan urush jinoyati deb e'lon qilgan va uni qoralagan. Isroil harbiy ma'muriyati esa tinch aholiga nisbatan uyushtirilgan so'nggi hujum haqida hech qanday ma'lumotga ega emasligini ma'lum qilgan. G'azo sog'liqni saqlash vazirligi bergan ma'lumotlarga ko'ra, 29-fevral kuni Falastin anklavida halok bo'lganlar soni rasman 30 ming kishidan oshgan. Vazirlik halok bo'lganlar soni amalda bundan ham ko'p bo'lishi mumkinligini aytgan. Isroil mojaroni to'xtatish uchun global miqyosda kuchayib borayotgan bosimga duch kelmoqda. Biroq uning G'azodagi harbiy amaliyoti AQShning qo'llab-quvvatlashi va ta'minoti tufayli hali davom etishi mumkin. G'azodagi tibbiyot muassasalaridan olingan ma'lumotlarga ko'ra, qurbonlarning taxminan 70%dan ko'prog'i ayollar va bolalardan iborat.
İsrail armiyasining G'azodan olib borayotgan harbiy amaliyotlarida 5000 nafarga yaqin amerikalik harbiy ishtirok etmoqda. Bu haqda Tasnim News nashri xabar berdi. Xabarda aytilishiga qaraganda AQSh askarlari Isroilning G'azoga bostirib kirish jarayonida bevosita ishtirok etgan. Hozirda mintaqadagi amerikalik askarlarning soni 5000 ga yaqin. Tasnim News nashriga ko'ra, 23 fevraldan keyin sodir bo'lgan hujumlarda AQSh kontingenti faol ishlamoqda. Guruh asosan belgilangan hududlarni muhofaza qilish bilan shug'ullanmoqda. Yevropa ittifoqi Norvegiya va Shvetsariyaga boshpana so'rab murojaat qilganlar soni 2016 yildan beri birinchi marta yana 1 milliondan oshdi. Murojaatchilarning aksariyati Suriya va Afg'onistondan. Bu haqda Yevropa ittifoqining boshpana masalalari bo'yicha agentligi xabar berdi. 2023 yilda Yevropa ittifoqi davlatlariga, shuningdek Shvetsariya va Norvegiyaga boshpana so'rab 1 milliondan ortiq murojaatlar kelib tushgan. Mazkur ma'lumotlar 28 fevral kuni Yevropa ittifoqining boshpana masalalari bo'yicha agentligi tomonidan e'lon qilingan. O'tgan bir necha yildagidek Suriya fuqarolari eng ko'p 181 mingta so'rov yuborgan. Bu o'tgan yilga nisbatan 38% ko'p. Afg'onistonlik qochqinlar esa 114 mingta ariza bilan murojaat qilgan. 2023 yil oxirida himoya so'rab murojaat qilgan falastinliklar soni ham oshgan. O'tgan yilga nisbatan boshpana so'rab murojaat qilganlarning umumiy soni 18% oshganligini ko'rsatmoqda. Mutlaq raqamlarda eng ko'p arizalar Germaniya, Fransiya, Ispaniya va Italiyaga berilgan bo'lib, arizalarning 3dan 2 ulushi ushbu 4 davlatning o'ziga to'g'ri kelgan. Ma'lumotlarga ko'ra, Yevropa ittifoqida vaqtinchalik himoyalangan 4 million 400 ming nafar ukrainalik qochqinlar ushbu statistikaga hali kiritilmagan. Armaniston va Ozarbayjon prezidentlarining Myunxendagi uchrashuvidan 2 hafta o'tib, Germaniyada ikki davlat o'rtasida muzokaralar boshlandi. Bu haqda Deutsche Welle xabar berdi. 28 fevral chorshanba kuni Germaniya tashqi ishlar vaziri Annalena Baerbock Tog'li Qorabog' bo'yicha o'nlab yillar davom etgan mojaroni hal qilish bo'yicha sa'y-harakatlar doirasida Ozarbayjon va Armaniston tashqi ishlar vazirlarini qabul qilgan. Endi mintaqada mustahkam tinchlik o'rnatish imkoniyati mavjud. Har ikki tomon allaqachon o'tmishni orqada qoldirish uchun dadil qadamlar tashlagan. Sizlarni ushbu maqsadga erishishda ko'rsatayotgan jasoratingiz uchun olqishlayman, dedi Baerbock arman va ozarbayjonlik hamkasblariga. Baerbock Berlin muzokaralarida taraqqiyot uchun mos platforma taklif qilmoqchiligini ta'kidlab o'tgan. U Germaniya, Armaniston va Ozarbayjon o'rtasidagi hal etilmagan masalalar tinch yo'l bilan va kuch ishlatilmasdan hal etishni ta'minlash uchun harakat qilayotganini ta'kidlagan. Berlindagi tinchlik muzokaralari bo'yicha kelishuv Scholz, Pashinyan va Aliyevning fevral oyi o'rtalarida Myunxen xavfsizlik konferensiyasida bo'lib o'tgan uchrashuvda erishilgan edi. Uning natijalariga ko'ra, Armaniston va Ozarbayjon o'zaro kelishmovchiliklarni zo'ravonlik ishlatmasdan hal qilishga tayyor ekanligi ta'kidlangan. Bu sizga yetkazmoqchi bo'lgan so'nggi xabarimiz edi. Voqealar rivojini esa daryo orqali kuzatib boring. Salomat bo'ling.